Andijon viloyat axborot va kutubxona markazida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli yozuvchi, shoir, publitsist, tarjimon Qamchibek Kenja xotirasiga bag'ishlangan adabiy kecha o'tkazildi. Tadbirni viloyat axborot kutubxona markazi direktori Gulnoraxon Ismoilova boshlab berar ekan, markaz jamoasi kutubxonalarga sifatli xizmat ko'rsatish barobarida Yozuvchilar uyushmasi viloyat bo'limi bilan hamkorlikda yurtimizning taniqli ijodkorlari hayoti va ijodiga bag'ishlangan adabiy musiqiy tadbirlarni ham muntazam o'tkazib kelayotganini bildirdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi adib Qamchibek Kenjaning tavallud kuni munosabati bilan uning namunali umr yo'li va ijodiy asarlarini yodga olish istagida tashkil etilgan ma'rifiy anjumanda O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi Andijon viloyati bo'limi rahbari Xurshidabonu Qo'chqorova Qamchibek Kenjaning oila a'zolari, do'stlari, shogirdlari, viloyat faxriylari kengash faollari bilan bir qatorda poytaxtdan hamda respublikamizning boshqa viloyatlaridan ham yozuvchi, shoirlar va olimlar, shuningdek jamoatchilik vakillarining qatnashayotgani ijodkorning qanchalar el hurmatiga loyiq inson bo'lganini anglatishini e'tirof etdi. Taniqli olim Ibrohimjon Asqarov Qamchibek Kenjaning shoir va yozuvchi bo'lishi bilan birga Andijon davlat universitetining professori bo'lganligiga ham alohida e'tibor qaratdi. Adabiyotshunos Vohib Rahmon esa uning Bobur nomidagi xalqaro ilmiy ekspeditsiyasiga bag'ishlangan safarnomalarning ahamiyati hamda xalqaro Bobur mukofoti sohibi ekanligi to'g'risida so'z yuritdi. Farg'onalik shoira Zuhra Aliyeva esa ustozning matbuot sohasini rivojlantirishdagi qo'shgan hissasini ehtirom bilan tilga oldi. Fursat kelar, bir lahzada yaproq bo'lib qolarman. Balki bir xas, balki rangsiz tuproq bo'lib qolarman. Kimga quvonch, kimlargadir bir bo'lib qolarman. Atirgulning kiprigiga bir tomchi yosh ilingay. Men gulmidim, shabnammidim, o'shal kunda bilingay. Bugungi tadbirdan ko'nglimiz to'ldi. Ustoz haqida juda chiroyli gaplar, esdaliklar aytildi. Biz bilmagan qirralarini kashf qildik bugun. Va o'ylaymanki, bunaqa tadbirlar bizni adabiyotimizni bardavomligi, so'zning o'lmasligi, shoirning, yozuvchining, adibning o'lmasligi haqida yana bir karra bizni iqror qildi mana shu fikrga. Va men butun farg'onalik yozuvchi shoirlar nomidan so'zga chiqib, Qamchibek ustozning odamiyligi, insoniyligi, qadr qimmati haqida bir gaplarni aytgim keldi. Jumladan men o'zim haqida aytadigan bo'lsam, o'sha 79-yil oxiri 80-yil boshlarida O'zbekiston madaniyati gazetida ishlayotgan Qamchibek Kenja mening she'rlarimni birinchi marta e'lon qilib va uni konvertga solib jo'natganlarda bir gaplari esimda qolgan. Zuhraxon, yozgan she'rlaringiz gazetamizga uzukka ko'z qo'ygandek yarashdi deganlar. Mana shu bitta gap bilasizmi? Men uchun katta bir ruhiy yuksalish bo'lgan va men demak ko'proq yozishim kerak degan bir qarorga kelganman. Qamchibek aka haqiqiy adiblikdan tashqari bir insoniy fazilatlari juda ibratli inson bo'lganlar. U kishini hech qachon birov haqida bir salbiy munosabat bildirganlarini yo birovdan norozi bo'lganlarini biz eslamaymiz. Shundan beri biz o'zimizni bu kishiga shogird deb hisoblab kelamiz. Tadbirda ijodkorning shogirdlari unga bag'ishlab yozgan misralari orqali o'z hurmatini ifoda etgan bo'lsa, el suygan san'atkorlar esa ijro etgan qo'shiqlari ohangi ila shoirni xotirladilar. Adibimiz Qamchibek Kenjani ijodiga befarq emasman, sababi bu insonning yozilganlari kitobxonning qalbidan chuqur o'rin olishi bilan ajralib turadi. Ularning dilnomalari, sirnomalari bilan o'rtoqlashganda bir xalqimizning qalbidan chiqqan nidolarini so'zlagandek bo'ladi. Shuning uchun ham hozirgi kunda bu adibimizning kitoblarini barcha birdek sevib mutolaa qilishyapti. Qamchibek Kenjani asarlarida bir hayotiy haqiqatlar va insonni tuyg'ularini juda ham go'zal, jozibali so'zlarda aks etgani bilan ahamiyatli deb o'ylayman. Sababi bu asarlarni o'qiganimizda har bir inson o'zini hayotini tasavvur qiladi, o'zini yoru birodarlarini, do'stlarini bilan suhbatlashgandek bo'ladi. Safarnomalarini o'qiganimizda safarlardagi iliq, samimiy suhbatlar, u yerlardagi xalqni, aholini, turmush tarzlarini chiroyli jozibalar bilan ochib bergan, yonidagi suhbatdoshlarini, hamkasblarini va ular bilan iliq munosabatlarni juda ham chiroyli xalq qalbidan o'rin oluvchi satrlar bilan bitgan deb o'ylayman.
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Shuhrat medali va Mehnat shuhrati ordeni sohibi Qamchibek Kenjaning 10 tomli tanlangan asarlari mehmonlarga sovg'a sifatida taqdim etildi. O'zining insoniylik fazilatlari, xalqona ijodi va ma'naviy o'gitlari bilan xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan Qamchibek Kenja o'zining betakror satrlari bilan hamisha elimiz ko'ngliga kirib boraveradi.